Türkiye Nexia uç avtomobili hamda poytaxtimiz Toshkentdan yangi 2 xonali uy Miyassar! Assalomu alaykum barcha-barchaga. Xabaringiz bor deyarli 1 yil mobaynida davom etgan musiqiy loyiha Xonsaroy Music loyihasi yaqin kunlarda o'z nihoyasiga yetdi. Bizning loyihamizda faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritgan Miyassar Davletbayeva keldilar. Xonsaroy qurilish kompaniyasini eng nima ko'zga ko'ringan obyektlardan biri diplomat loyihasidan yangi yap-yangi 2 xonali uy muborak bo'lsin deymiz. Mana marhamat, bu kalit sizga. Xabaringiz bor, Xonsaroy media prodyuserlik markazi ishga tushgan va aynan mana shu prodyuserlik markazi bilan birgalikda hamkorlik qilish imkoniyatini ham sizga beradi mana. Shunaqa mukofot, mana kelajagingiz ta'minlandi, Xudo xolisa. Osa Xonsaroy Music tanlovida qatnashganimdan juda quvonchliman. Sebebi men o'zim kutmagan ulkan-ulkan sovg'alar, osa jengimpaz bo'lib, shunday ikki xonali uy, mashina hamda ko'plagan sovg'alarni berib atirgan Xonsaroy kompaniyasidan o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. 2-chi o'ringa 100 million so'm va'da qilgan edi Xonsaroy qurilish kompaniyasi va aynan mana shu 100 million so'mni sizga topshiramiz. Mana muborak bo'lsin. Va qolaversa Xonsaroy media prodyuserlik markazi ishga tushgan va aynan mana shu prodyuserlik markazi bilan ham birgalikda hamkorlik qilish imkoniyati ham sizga berilyapti mana. Xonsaroy qurilish kompaniyasiga katta rahmat aytib qolamiz. Jasurbek Subhanov loyihamizda faxrli 3-chi o'rinni egalladilar va shu boisdan ham bizni bosh xonimiz Xonsaroy qurilish kompaniyasi tomonidan 3-chi o'ringa va'da qilingan 50 million so'm pul mukofotini topshiramiz. Muborak bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Xonsaroy media prodyuserlik markazi ishga tushgan va aynan mana shu prodyuserlik markazi bilan birgalikda ijod qilish imkoniyatini ham Jasurbek Subhanovga topshiramiz. Muborak bo'lsin. Shu loyihada hamma 70-80 ortiq xodimlar bor. Bularning hammalariga ham rahmat bildirib qolaman. O'zim minnatdorchiligimni bizni kuzatish davom eting Xonsaroy bilan birga.